Shunaqa teoriya bor, bilasizlarmi? Haligi qo'rqqan narsangni qilib ko'rishing kerak, shu narsaga yaqinroq bo'lishing kerak. O'shanda fobiyang yo'qoladi deydi. Haligi suzishni bilmasang, cho'kib ket degandek gapda. Men ko'paylardan qo'rqaman, itlardan. It quvlasa, qochma deyishadi. Nima qilishim kerak? O'tirib karta o'ynayman it bilan. Qochaman-da, ya'ni qochmasdan deydi. Bunday tosh olgandek tasavvur qilib, tosh yo'qolsa ham, bunday qo'rqitsang, qochadi deydi. Ha, men tasavvur qilaman, itchi? It down deb o'ylaydi-yu, meni ko'rib tosh tasavvur qilmaydi u. Yo nima, shunaqa teoriya bormi? It downlarni tishlamaydi degan. Yana bittasi aytyapti, shunaqa приём bor, it seni tishlasa deydi, orqasiga qo'lingni tiqsang, qo'yaveradi deydi. Qulog'ini tishlab olarman balki, tirnog'ini olib qo'yaman. U qanday qilib, man qaranglar, o'sha teoriyani bilmaydigan odam meni itni orqasiga qo'limni tiqib turganimni ko'ryapti-da, nima deb o'ylaydi? Itdan qutulyapti ekan deb o'ylamaydi. Bu itni meni qo'limdan qutqarishga harakat qiladi. Shuning uchun qochgan yaxshi o'zi, qochish kerak, qarama.